Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun o'zbek tili tarixi fani yuzasidan mavzumiz 17-asr va 19-asrning birinchi yarmida o'zbek adabiy tilining holatiga bag'ishlanadi. Ayni davrda o'zbek adabiy tili rivojida Abulg'ozi Bahodirxon, Turdi Farog'iy, Munis, Gulxaniy kabi ijodkorlarning hissasi hamda ular qalamiga mansub asarlarning til xususiyatlari xususida so'z yuritamiz. Ma'lumki, O'rta Osiyoning siyosiy, madaniy hayotida ro'y bergan tushkunlik 16-asrning oxiri, 17-asrning boshlarida yanada chuqurlashdi. Shayboniylardan keyin hukmronlik qilgan Ashtarxoniylar ham markazlashgan hukumat tuza olishmadi. O'rta Osiyo, Buxoro, Xiva, Qo'qon kabi 3 ta xonlik va bir qancha mayda bekliklarga bo'linib ketdi. Ular o'rtasidagi qonli kurashlar davom etdi. Buni natijasida albatta rivojlanish ancha orqada qoldi. Buni ustiga Iron shohi Nodirning 18-asr o'rtalaridagi bosqinchiligi mamlakat xo'jaligini izdan chiqardi. Xonliklarda ishlab chiqarishning past darajada ekanligi, iqtisodiy, siyosiy munosabatlardagi tafovutlar dialektal farqlarni kuchaytirib yubordi. Bu davrning adabiy tili mahalliy shevalarga tayangan holda rivojlandi. 17-19-asr adabiy tilini o'rganishimizda asosiy manbalar sifatida biz tarixiy asarlar, tazkiralar, o'sha davrda ijod qilgan shoirlarning ijod namunalarini olamiz. Bunda Abulg'ozi Bahodirxon, Turdi Farog'iy, Boborahim Mashrab, Nishotiy, Munis, Gulxaniy va Ogahiylarning adabiy meroslari muhim manbalar hisoblanadi. Xiva xoni Abulg'ozi Bahodirxon 1603 yilda Urgan shahrida tug'ilgan. U o'zbeklarning Qo'ng'irot urug'idan bo'lgan. Abulg'ozi tarix va adabiyotni puxta egallab, davrining allomasi darajasiga ko'tarilgan hukmdorlardan edi. Bu haqda muallif o'zining Shajarai Turk asarida Tangri unga 3 hunar berganligini yozib o'tadi. Ya'ni sipohgarlik, barcha ashorlarni fahmlamaklik, ya'ni arabiy, forsiy hamda turkiy lug'atlarning ma'nosini bilmaklik, shuningdek Odam atodan to bu damgacha Arabiston, Iron, Turon va Mo'g'ulistonda o'tgan podshohlarning otlari, ismlari, umrlari va santanatlarini bilmaklik deya ta'kidlab o'tadi. Abulg'ozi Bahodirxon siyosiy, harbiy ishlar bilan cheklanib qolmasdan ilm-fan, san'at, adabiyot bilan ham shug'ullanadi. Uning Shajarai Tarokima, Shajarai Turk asarlari 16-17 asrlar Xorazm tarixi va o'sha davr tilini o'rganishda alohida o'rin tutadi. Shajarai Tarokima asari 1660-61 yillarda turkman mullalari, shayxlari, beklarining iltimosi bilan yozilgan. Asarda turkmanlar tarixi, turkman urug'lari hisoblangan Solur, Bayandur, Taka, Yavmut, Tevachi kabi urug'larning kelib chiqishi alohida yoritilgan. Asarning o'nlab qo'lyozmalari bor. Ular Turkmaniston, O'zbekiston, Rossiya muzeylarida saqlanadi. Qurbongildi Uroz Muhammad tomonidan ko'chirilgan qo'lyozma Toshkentda saqlanadi. Bu asarning tanqidiy matni, ruscha tarjimasi, lingvistik tadqiqoti 1958 yilda Leningradda, hozirgi Sankt-Peterburgda nashr etilgan. Asar 1995 yilda Qozoqboy Mahmudov tomonidan Kirill alifbosida e'lon qilingan. Shajarai Turk asari esa 1663-64 yillarda yozilgan. Mazkur asar so'z boshi va 9 bobdan tashkil topgan. Asar Abulg'ozi vafotidan keyin uning o'g'li Anushaxon topshirig'iga muvofiq Mahmudbey ibn Mulla Muhammad Urganjiy tomonidan nihoyasiga yetkazilgan. Qozonda Rumyantsev, Sablukov, Dimezin kabi tadqiqotchilar tomonidan litografik usulda nashr ettirilgan. Asarning 7 dan ortiq qo'lyozmasi mavjud. Ular Toshkent, Sankt-Peterburg va Ashxobodda saqlanadi. Asarda o'z sulolasining tarixini, shuningdek, odam atodan boshlab insoniyat, xususan turkiy xalqlar, shajaralar haqida ma'lumot berishni muallif o'z oldiga asosiy maqsad qilib qo'yadi. Har ikkala asar yuzasidan Kononov ilmiy izlanishlar olib bordi. Asarlarning rus tilida tanqidiy matnlarini 1958 yilda nashr ettirdi. 1950 yilda Yusupov
17-asr 2-yarmida Xivaxonligi va Abulg'ozi mavzusida nomzodlik dissertatsiyasini yoqlagan. Abulg'ozi Bahodirxon tibbiyot ilmidan ham boxabar inson edi. U 1664-yilda tibbiy bilimlari va malakalarini ehtiyojmandlarga yetkazish maqsadida o'zining Manofi ul Inson, ya'ni inson manfaatlari asarini yozadi. Asar O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Sharshunoslik institutida saqlanadi. Asarda 120 dan ortiq kasalliklar haqida ma'lumotlar taqdim etiladi. Kasallik nomlari, bu nomlarning etimologiyasi haqida batafsil ma'lumot beradi muallif bu asarida. 17-19 asrlarda yaratilgan asarlarda biz ikki xil an'anani kuzatishimiz mumkin. Birinchisi, Alisher Navoiy ijodiga ergashish kuzatiladi. Ikkinchisi esa tarixiy, ta'limiy asarlarda dialektlarning adabiy tilga bo'lgan ta'siri yanada kuchayganini ko'rishimiz mumkin. Shu jihatdan Abulg'ozi Bahodirxonning Shajarai Turk, Shajarai Tarokima asarlarining tili xarakterli. Abulg'ozi Bahodirxon asarlarida adabiy tilning soddalashtirilgani ko'rinadi. Abulg'ozi asarlari boshqa tarixlardan farqli ekanligini o'zi ham ta'kidlab o'tadi va quyidagilarni yozadi. Hamma ulug'lar ham oddiy kishilar tushunsin deb men bu tarixni turkiy tili bilan aytdim. Turkiyini ham andoq aytib menkim 5 yashar o'g'lon ham tushunur. Haqiqatan ham Abulg'ozi asarlarining tilini kuzatar ekanmiz, unda san'atkorlarcha badiiy qayta ishlangan xalq so'zlashuv tilini namunasini ko'ramiz. Abulg'ozi Bahodirxon xalq og'zaki ijodi namunalaridan ham juda unumli foydalanadi. Jumladan o'z asarlarida quyidagi maqollarni qo'llaydi. O'ksuk o'z kindigin o'zi kesar. 10 darvish bir palos ustiga sig'ar, 2 podshoh jahonga sig'mas. Yoki it semirsa egasini qopar kabi maqollarni keltiradi. Asarlarda arabcha so'zlarga nisbatan turkiy so'zlar salmoqli o'rinni egallaydi. Unda ulkan, bitmak, ulus, yalavoch, tilmoch, ushoq, ko'rkluk, kent, chag'latmak, bo'luk kabi turkiy so'zlar qo'llangan. Shuningdek, faqir, inoyat, avval, ruboiyot, masnaviyot, g'azaliyot, saltanat, xudo, hunar, sipohigar, do'st, dushman, podshoh, jahon singari arabiy va forscha tojikcha so'zlarni ham kuzatishimiz mumkin. Muallif har ikki asarda onomastik birliklar, antroponimlar, toponimlar, etnografik nomlar xususida ma'lumot berar ekan, albatta ularni etimologiyasi haqida so'z yuritadi. Masalan, Shajarai Turk asarining 2-chi bobida Mo'g'ulxon zikrida Mo'g'ul etnonimi kelib chiqishini ta'riflaydi. Bu so'zni fonetik o'zgarishlarga uchraganligi haqida shunday deydi. Asl lafz Mo'g'ul mungul turur. Avomning tili kelmaslikdan bora-bora Mo'g'ul dedilar. Mungning ma'nosini barcha turk bilurlar. Qayg'u ma'nosini turur. Ulning ma'nosi sodda dil, ya'ni qayg'uli sodda demak bo'lar, deya ta'kidlaydi. Shuningdek, o'zbek tili bilan Qarliq Chigil Uyg'ur guruhiga kiruvchi turkiy millat hisoblanmish Uyg'ur etnografik nomining etimologiyasi haqida olim shunday yozadi. Uyg'urning ma'nosi yopishqur demak bo'lar. Ayturlar sut uyidi. Sut ekaninda bir-birindan ayrilur. Uyigandan so'ng ayrilmas. Uyidi, ya'ni yopishdi. Taq ayturlarki imomga uydim. Imom o'ltursa o'ltira turur, tursa tura turur. Ya'ni Uyg'ur so'zi yopishuvchi, birlashuvchi ma'nosini bildirishini ta'kidlab o'tadi. Yoki Muran gidronimi haqida muallif shunday yozadi. Oqib bora turgan ulug' suvni turkiy tilinda soy der. Tojik kechkindur, ulug'un rutxona der va arab vodiy der. Mo'g'ul Muran der. Abulg'ozi Bahodirxon asarlarida aynan o'sha davr tili fonetikasida so'z boshidagi d-ning t-ga o'tish holatini kuzatishimiz mumkin. Masalan, degan, tegan, deb, teb, diduk, tiduk. Ba'zi o'rinlarda esa so'z boshidagi y tovushi j-ga o'tishini kuzatishimiz mumkin. Masalan, yov, jov, yo'l, jo'l. Bundan ko'rinib turibdiki, Xorazmda jilovchi og'iz shevalari qadimdan mavjud ekanligini ko'rishimiz mumkin. Yoki
Q, K undoshi bilan tugagan ikki bo'g'inli so'zlarga egalik affix qo'shilganida o'zakda o'zgarish bo'lmaydi. Masalan, ayaqi og'rib yotur, ishki yopiq. Morfologik jihatdan esa chi so'z yasovchisi bilan birgalikda Abulg'ozi Bahodirxon asarlarida G variantini ham qo'llanganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, elchi so'zida chi qo'shimchasi yasovchisi bilan yasalgan bo'lsa, tevaji so'zida demak, G qo'shimchasi bilan yasalganligini ko'rishimiz mumkin. Son so'z turkumi, demak, hozirgi o'zbek adabiy tili bilan u qadar katta farq qilmaydi, lekin tartib son lanji lanji affixlari bilan hosil qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, 5-lanji, 7-lanji, 9-lanji kabi. Shunday qilib, Abulg'ozi o'zini asarlarida adabiy til bilan so'zlashuv tilini yaqinlashtirishga harakat qildi. Uni asarlari adabiy tildan xalq tili unsurlarining mustahkamlanishi uchun munosib hissa bo'lib qo'shildi. Bu davr adabiy tili xususida so'z yuritganimizda Turdi Farog'iyni ham eslab o'tishimiz o'rinli. Shoir Turdi Farog'iy 17-asrda Buxoroda yashab ijod etgan. Undan 434 misradan iborat jami 18-ta she'r bizgacha yetib kelgan. Shundan 397 misrasi o'zbekcha, 37 misrasi esa tojik tilida yozilgan. Shoir merosi dastlab 1924-yilda Abdulhamid Majidiy tomonidan topilgan va 1925-yilda Zarafshon gazetasida chop etilgan. 1951-yilda Yoqubov, 1971-yilda Haytmetov tomonidan tanlangan asarlari e'lon qilingan. Turdi she'rlarini tili, badiiy uslubi xalqqa nihoyatda yaqinligi bilan ajralib turadi. Turdi ijodida satira asosiy o'rinni egallaydi, adabiyotdan bilamiz. Ma'lumki, satira janrida ijod etish xalq jonli tiliga xos uslubda asar yaratishni talab qiladi. Shu tufayli ham turdi she'rlarida xalq tilida qo'llanadigan leksika ko'plab aks etgan. Masalan, leksik jihatdan o'sha davr xalq jonli tilini boyligida bo'lgan et, mol, biti, tayoq, to'g'anoq, mashoq, o'roq, tomoq, qirchang'i, suprundi, mundi, mag'zava, chikki pukka, xoqon, ushoq, so'kilma kabi leksemalarni ko'p ishlatganligi bilan ajralib turadi. Ayni paytda shoir ijodida lek, uchun, bilan, burun, sari, ostida kabi ko'makchilar. Shuningdek, 40, 100, Xitoy, Nayman, Ming singari o'zbek urug'i nomlari uchraydi. Xalq jonli tiliga xos bo'lgan xususiyatlar morfologiyada ham ko'rinadi. Masalan, o'tgan zamon fe'lining ikkinchi shaxs ko'pligida ko'plikni ikki marta ko'plik affixini qo'shilganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, qo'ymadingizlar fe'lini olsak, yoki izladim fe'lini shevalarda aytilganidek istadim variantining qo'llanilishi shular jumlasidandir. Turdi Farog'iyning she'rlarida o'g'iz guruhiga kiruvchi g'arbiy tillarni ta'sirini ham ko'ramiz. Albatta, bunda Fuzuli asarlaridan ilhomlanganligi ham o'z ta'sirini ko'rsatgan bo'lishi kerak. Natijada ayrim leksemalarda ko'pincha so'z boshida keluvchi t tovushi d ga o'tadi. Xususan, tuttini dutti, tunni dun, to'ldini doldi kabi talaffuz qilish holatlarini ko'rishimiz mumkin. Bu esa g'arbiy adabiy tilning, ya'ni Ozarbayjon tilining adabiy normasi asosida ishlatilgan. O'g'iz tillariga xos bo'lgan jo'nalish kelishigi a tarzida ishlatiladi. Masalan, yoshima, era kabi. O'tgan zamon fe'lini birinchi shaxs birligi esa diman. Diman affixlar bilan hosil qilinadi. Masalan, qurduman, surduman, ko'rdiman kabi. Shunday qilib, turdi adabiy tilda Alisher Navoiy an'analarini saqlagan bo'lsa, ikkinchi tomondan o'g'iz tili unsurlaridan faol foydalangan. Shuningdek, 17-19 asrlar adabiy tili haqida gapirar ekanmiz, bu davr o'zbek adabiy tili rivojida taniqli ijodkor Munisning ham alohida o'rni borligini ta'kidlashimiz mumkin. Sher Muhammad Avazbiy o'g'li Munis 1778-1829 yillarda Xorazmda yashab ijod etgan o'zbek shoiri, tarixchisi, tarjimoni, xattoti sifatida tarixda nom qozongan. U Munisul Ushoq devoni, ilmiy ma'rifiy ruhdagi savodi ta'lim risolasi,
Firdavsul Iqbol hamda Fosiydan o'zbek tiliga o'girilgan Mirxondning Ravzat-us-Safo asarlari bilan o'zbek madaniyatini boyitdi. 8446 baytni o'z ichiga olgan shoir divonini undan ortiq qo'lyozma va toshbosma nusxalari O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik institutida saqlanadi. 1957-yilda Yusupov tomonidan tanlangan asarlari 1980-yilda saylanmasi e'lon qilingan. Muniz mashhur xattot sifatida 1794-yilda Navoiyning Mezon ul Avzon, 1797-yilda esa Xoloti Said Hasan Ardashir asarlarini kitobat qilgan. Xattotlikni ilmiy nazariy jihatdan takomillashtirishga bag'ishlangan 352 misradan iborat Savodi ta'lim risolasi 1804-yilda yozilgan. O'zbek xalqi tarixini yorituvchi noyob manba sanalgan Firdavsul Iqbol asarida qadimgi davrlardan 1813-yilgacha bo'lgan voqealar haqida ma'lumot beriladi. 5 bobdan tashkil topgan asar shoirning jiyani Ogahiy tomonidan yakuniga yetkazilgan. Muniz Xorazmiy til va uslub masalasida Navoiy an'anasini davom ettirdi. So'z ichra Navoiy ki jahongir durur, Munizga maoni yo'lida pir durur, deb yozadi o'zining she'rlaridan birida Muniz. Leksik jihatdan o'sha davr uchun xarakterli bo'lgan badiiy vosita sifatida izofali birikmalarda ko'p foydalanganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, ahli donish, ahli gulshan, otashi ishqing, ganji husn, guli latif kabi. Ikkinchidan, xalq so'zlashuv tilidagi boyliklardan ustalik bilan foydalanadi. Masalan, umoch, atala, yovg'on, taqir-tuqur, shaqir-shuqur, qabaq, qapu, evur, yurmaq, batan kabi bir qancha xalq so'zlashuv tiliga oid bo'lgan so'zlardan foydalanadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, devoni Munizda 5500 atrofida leksema qo'llanilgan. Muniz asarlari tilida kelishik qo'shimchalari ham o'ziga xos o'rin tutadi. Masalan, qaratqich kelishigining ning, ning, in, in, tushum kelishigining ni, ni, chiqish kelishigining din shakllarida demak ko'rishimiz mumkin. Masalan, munin, anin, tilidin, boshlarni, ko'ngilni, o'g'lin, jununidin kabi. Yoki jo'nalish kelishigining g'a, ga, qa, a afikslari uchraydi. Masalan, giyohga, kimga, nuqsonima, topuqqa kabi. Ravishlar esa chu, chun, bo'yla, bo'ylakim so'zlari bilan beriladi. Navoiydagi kabi mish afiksi bilan sifatdosh va o'tgan zamon fe'li shakllari yasaladi. Bo'l so'zi bilan birgalikda ayni ma'noda ol so'zini qo'llaganligini ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, olmish, solmish, chekmish kabi. Umuman, Muniz zamonasining adabiy doirasida ahli donishmandlarning shohi va o'z ona tilining himoyachisi sifatida tarixda o'ziga xos nom qozondi. 17 va 19 asr o'zbek mumtoz adabiyotida 17 asrning 70 yillarida Qo'qonda tavallud topgan Gulxaniyning o'ziga xos o'rni bor. Uning bizgacha 12 g'azali, Amir Umarxonga bag'ishlangan qasidasi va Zarbul Masal asari yetib kelgan. O'zbek xalqining, shuningdek, ijodkorning donishmandligi va zukkoligi namoyon bo'lgan Zarbul Masal asarining 6 qo'lyozmasi, 10 ortiq bosma nusxalari mavjud. Uning qadimiy qo'lyozmasi 1885-yilda ko'chirilgan, 1951-1958-yillarda chop etilgan. Zarbul Masal arabcha zarb va masal so'zlarining birikishidan hosil bo'lib, masal keltirib so'zlashmoq mazmunida ishlatiladi. Zarbul Masal majoziy asar, unda 400dan ziyod maqol, matallar, hikmatli so'zlar qo'llangan. Asarda hayvonlar obrazi, tabiati orqali maqol, matal, hikoyat va rivoyatlar vositasida turli toifa insonlarning ma'naviy qiyofasi ochib beriladi. Ta'kidlanganidek, Gulxaniy uslubning ravon, ommaga tushunarli bo'lishi uchun xalq og'zaki ijodidan samarali foydalanadi. Buni biz quyidagi omillarda ko'rishimiz mumkin. Masalan, asarning ayrim hikoyalari xalq og'zaki ijodiga xos bo'lgan so'zlar bilan boshlanadi. Masalan, Zarbul Masaldagi tuya bilan botaloq masali shunday boshlanadi. Bor edi Farg'onada bir sorbon,
yoki folklorni ommaviy janrlardan biri bo'lgan maqollardan ham nihoyatda o'rinli foydalangan. Masalan, evi bilan so'zlaganning qurboni bo'l, ikki suyuklik bir ko'ngilga sig'mas, bo'ynida illati borning oyog'i qaltirar kabi maqollarni keltiradi. Shuningdek, leksi jihatdan xalq so'zlashuv tiliga doir bo'lgan leksemalarni ko'plab qo'llaydi. Masalan, ebi, teva, taka, ayron, sopol, burunduq, toyloq, qonoq, oqsoq, kulba, yantoq, sochbog', boydoq, tushov, lochin, qarchig'ay, qizilishton kabi xalq so'zlashuv tilida uchraydigan bir qancha so'zlardan foydalanadi. Ajonli tilda bo'lgan tarchi, ya'ni it boquvchi yoki qig'an, qilgan, burnag'i, avvalgi, chechmak, yichmoq so'zlarini ham qayd etadi. Masalan, zarbul masalda shunday deydi: it qig'anini itarchi qilmas. Yoki burnag'ilar masaladurki, er boshiga ish tushsa, etuk chechmay suv kechar. Shuningdek, muallif ayrim frazeologik birikmalardan ham foydalanadi. Masalan, og'zini bir burchidan chiqar, og'iz oshqa yetganda burni qonag'an, yoki xos tarbuzni qo'ltig'inga olma kabi bir qancha iboralardan ham foydalanadi. Shuningdek, asarlarida bir qator arabcha, forscha so'zlar ham kuzatiladi. Masalan, abir qora tusli, xushbo'y modda ma'nosida, ajuz kampir ma'nosida, anjum yulduzlar ma'nosida, tarror qaroqchi ma'nosida, shaqovat yaramaslik ma'nosida, nafurjam baxtsiz, borgoh saroy ma'nosida bir qancha so'zlardan foydalanadi. Shuningdek, o'g'iz lahjasiga xos bo'lgan unsurlar ham ko'zga tashlanadi. Masalan, dasha toshga ma'nosida, istaram istayman ma'nosida, aylaram qilaman ma'nosida yoki cho'x ko'p juda ma'nosida. Ko'rinib turibdiki, bular o'g'iz lahjasiga xos bo'lgan unsurlar hisoblanadi. Shuningdek, gulxaniy o'sha davr tilida mavjud bo'lgan sinonimlardan ham ustalik bilan foydalanadi. Masalan, g'am, g'ussa, andoh yoki ko'k, falak yoki xalq, ulus, el yoki ism, ot kabi yoki yo'ldosh, hamroh, xat ma'nosida noma, xat yoki oy ma'nosida oy, qamar, shuningdek quyosh ma'nosida oftob, quyosh, shams, xurshid so'zlardan foydalanadi. Chayon ma'nosida chayon, aqrab, yuz ma'nosida esa yuz, oraz, jamol sinonimik qatordan foydalanadi. Yoki daryo, nahr kabi, demak, bir qancha o'z qatlam va o'zlashgan qatlamga tegishli bo'lgan ma'nodoshlardan tuzilgan ma'nodoshlik qatorlaridan unumli foydalanadi. Demak, gulxaniy o'z va o'zlashgan qatlamga oid bo'lgan bir qancha ma'nodosh so'zlardan unumli foydalanadi. Shunday qilib, gulxaniy o'zbek adabiy tilini butun xalq ommasiga tushunarli, turmush uchun zarur so'zlar va grammatik shakllar bilan boyitishga harakat qilgan. Umuman, 17-asr va 19-asrning ikkinchi yarmida o'zbek adabiy tilining rivojlanishiga aynan Abulg'ozi Bahodirxon, Shir Muhammad Muniz, Turdi Farog'iy va Muhammad Sharif Gulxaniy kabi ijodkorlarning o'zlarining muhim hissalari bor va o'z asarlarini mana shu davr tilining judayam chiroyli namunalaridan foydalangan holda yaratganliklarini guvohi bo'lishimiz mumkin. Bugungi mavzumiz shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.